26 январ Davlat bojxona xizmati organlari xodimlari kuni sana munosabati bilan yoshlarni Milliy kinologiya markazi faoliyati bilan yaqindan tanishtirish maqsadida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Hozir shu haqda. Biroz avval bizning tahririyatimizga O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasidan kelgan xat bo'yicha Milliy kinologiya markaziga ijodiy jamoamiz bilan suratga olish uchun yo'lga otlandik. Biz ham bu tadbir efir yuzini ko'rsin deya ming bir xayolda tadbir joyiga yetib bordik. Ketayotganimizda kimdan intervyu olsak ekan, o'zimizni qiziqtirgan savollarni mutaxassisga beramiz deya manzilga ham yetib bordik. Lekin o'ylab qarasak, tadbirning na bir mazmun mohiyati bor. Eng alam qilgani tadbir shunchaki tashkil etilgan. Auditoriyani to'ldirish uchun esa maktab o'quvchilaridan mohirlik bilan foydalanilgan. Bunisiga ham mayli, ko'z yumdik. Lekin buyog'i ko'ngildagidek bo'lsa kerak degan umid bizni tark etmagandi. Ming afsus, chuchvarani xom sanatmiz. O'z nutqini bayon qilayotgan mutaxassis 2 daqiqa gapirdimi yoki yo'qmi, to'g'risi tushunmadik. Tadbir tamom. Nima demoqchi ekanligimizni allaqachon anglagan bo'lsangiz kerak. Bunday oldi qochda tadbirlarni o'tkazish bilan kimni aldayapmiz? Yana vaqtida yetib bormasangiz xafa ham bo'lib qo'yishadi. Eng yomoni bo'lar ish bo'ldi. Ololmagan ma'lumotlarni intervyu orqali olsak kerak deb turganimizda, mutaxassisning o'zi nima deb intervyu berishim kerak degan gapidan so'ng intervyu olmay ham qo'ya qoldik. Nima demoqchimiz? Tadbirga shunchaki emas, mohirona tarzda yondashish kerak. Biz kelgusida tashkilotchilardan bunday xatolarga yo'l qo'ymasliklarini so'rab qolamiz.